Anavi kreditlarimiz mavjud. 17 million so'mgacha 24 ta mahallaga biriktirilgan. Buni esa davlat ishda ishlaydigan kafil asosida 2 yil muddatda 27 foizgacha plastik kartaga naqd pul shaklida tashlab beriladi. Keyingisi, har bir oy tadbirkorlikdan hokim yordamchisi tavsiyasiga asosan kreditlarimiz bor. 33 million so'mgacha ta'minotchilik o'chirish orqali mahsulot ortilgandan beriladi. 3 yil muddatga 36 oy 18 foizdan. Keyin shu har yana bittasi bu har bir oyda tadbirkorlikdan kredit olib vaqtida yopgan bo'lsa, 50 million so'mgacha 24 foiz haqidagi 25 foiz erkaklarga 6 oy imtiyozli davri bilan 50 million so'mgacha naqd pul shaklida beriladigan kreditlarimiz bor. Keyin garov qo'yib olinadigan kreditlar bor. Garov qo'yib olinadigan kreditlar 100 milliongacha 20-yilgacha.